Masalan, shunaqa savol bo'ladi ba'zida. Biroz buni tushuntira olmaymiz-da. Aytadiki, masalan, matematika deydi, qaysi qismini bilishim kerak deydi. Hatto xos aytganingizdek, masalan, algoritmlarni qaytigacha bilib olishim kerak. Dasturchi bo'lish uchun yoki junior bo'lish uchun matematika deydi. Mavzularini ayting, shularni o'qib olaylik deyishadi-da. Ya'ni logaritmlar bilaylikmi, xoslarni bilaylikmi degandek-da. Ya'ni tushuntirish qiyinki, bu hammasi bir qandaydir bir konkret, masalan, dasturchi ishlaganingizda sizni oldingizga bir matematik muammoni ko'tarib kelmaydi hech kim. Xuddi shunday. Lekin fikrlash. To'g'ri, to'g'ri, fikrlash, umumiy fikrlashni oshirishga yordam beradi matematika. O'zim ham maktabda, maktab universitet vaqtida matematikani juda ham yaxshi ko'rib, anchagina yaxshi bilganman, matematikadan juda kuchli bo'lganman deb ayta olaman. Lekin hozir o'sha hattoki maktab darsligidagi turli xil savollar berilsa, formulani berilsa, eslolmasligim mumkin. Oddiy misol uchun aytaylik, o'sha differensial tenglamalarni, o'sha diskriminatsiyasini topish uchun ham formulasi hozir misol uchun formulasini to'liq aytib bera olmasligi mumkin. Oddiy elementar narsa bo'lmasa. Chunki bunga hojatam yo'q. Dastur sifatida nima deydi, bunaqa matematik savollarga hech qachon duch kelmaysiz. Lekin o'sha vaqtida o'sha formulalar, masalalar bilan ishlaganingiz, demak, sizni o'sha problem solving skill'lari, o'sha analytical, mantiqiy o'sha ko'nikmalarni oshirishga yordam bergan. Lekin aynan o'sha nima deydi, formulalar yo bir qaysidir matematikani bir qismini o'rganish yordam beradi, lekin aynan o'sha qo'llanilmaydi ish vaqtida. U narsani bilmadim, juda ham katta ahamiyat berish kerak deb bilmayman. Ular siz ham misol uchun kuchli programmist bo'lishi mumkin. Ya'ni bu narsa prerequisite emas, ya'ni talab qilinadigan narsa emas deb bilaman dasturchilik uchun.